Assalomu alaykum internet kuzatuvchilari va parranda ishqibozlari. Mana navbatdagi kataklarimiz tayyor bo'ldi. Bu kataklarimiz ikkita bir xil katagimiz. Razmeri 3 metrga, eni oxiri bilan 1.10 cm. Ikkiga ajratib qo'yganmiz katagimizni. Bu tomonda 80 cm alohida joyi bor. Tagiga g'ildiraklarni o'rnatib qo'yganmiz. Aqaboqa bu yoqqa xattirjam siljitish mumkin. Mana tortmalari ham juda chiroyli kirib chiqadi. Mana bu yerda mana tuxum oladigan eshikchalari. Tomlari ham mana juda chiroyli. Suv ikki tomondan tushib ketadi. Setkalar yaltiroq zanglamaydigan setka qo'yib berganmiz. Ikkalasi ham bir xilda. Buni Toshkent viloyatiga yasab berdik. Bugun chiqib ketadi. Mashinamiz endi kelsa. Tuxum qiladiganlari ham tovuq bexavotir o'tiraveradi, xotirjam. Buni ham xuddi shunday bu tomonda eshikchasi bor. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa 94 kodi bilan 177 3315 raqamiga telefon qilaverasizlar. Narxlari kelishilgan holda tayyorlab beramiz.